Assalomu alaykum, bizni kuzatib turgan aziz yurtdoshlar. Ushbu podkastni tashkil etishdan maqsad rivojlangan xorijiy mamlakatlarda tahsil olib qaytgan el yurt umidi jamg'armasi stipendiantlarini ommaga tanishtirish, ularning faoliyatiga razm solish, ularning takliflarini eshitish hamda sizlarga sifatli media mahsulotlarni yaratishni oldimizga maqsad qilganmiz. Eslatib o'tmoqchiman, ushbu podkast el yurt umidi jamg'armasi hamda Adolat milliy huquqiy axborot markazi bilan birgalikda tasvirga olinmoqda. Qonunchilikdagi o'zgarishlar, ta'lim yangiliklari hamda iqlim muammolari haqida gaplashamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tanishib olamiz, marhamat. Ismim Umarov Diyor, Toshkent shahrida tug'ilganman. Diyor Umarov, Elyurt umidi jamg'armasi stipendiyanti. 1999-yilda Toshkent shahrida tug'ilgan. 2022-yilda Buyuk Britaniyaning University of York oliygohida magistratura dasturini tugatgan. Toshkent xalqaro Vestminster universiteti biznes boshqaruv yo'nalishini tamomlagan. O'zbekiston savdo-sanoat palatasida 1 yil jamoatchilik asosida eksportga ko'maklashish, import masalalari boshqarmasida mutaxassis lavozimida hamda xorijiy investitsiyalarni jalb etish agentligida turli xil lavozimlarda ishlagan. Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti xalqaro hamkorlik departamenti tarkibidagi xorijiy professor o'qituvchilar va stajirovka bo'limi boshlig'i vazifasini bajaruvchi lavozimda ishlagan. 2023-yildan boshlab Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi ta'lim muassasalari xalqaro va milliy ko'rsatkichlari samaradorligini baholash bo'limi boshlig'i lavozimida ishlab kelmoqda. Maftuna Kabilova, Navoiy shahrida 1995-yilda tavallud topganman. Maftuna Kabilova, Elyurt umidi jamg'armasi stipendiyanti. 2023-yilda Buyuk Britaniyaning London School of Economics and Political Science oliygohida davlat boshqaruv va huquqiy yo'nalishda magistratura dasturini tugatgan. Bakalavr darajasini Toshkent shahridagi Xalqaro Vestminster universitetida iqtisodiyot va moliya yo'nalishida olgan. Mehnat faoliyatini Oliy Majlis huzuridagi Qonunchilik muammolari va Parlament tadqiqotlari institutida boshlab, ijtimoiy, siyosiy va sog'liqni saqlash siyosatiga oid 20dan ortiq masalada tadqiqot olib borgan. Shuningdek, Markaziy bank va Adliya vazirligida turli lavozimlarda faoliyat yuritgan. Hozirda Adliya vazirligida tartibga solish ta'sirini baholash va korrupsiyaga qarshi ekspertiza bo'limi boshlig'i lavozimida faoliyat yuritib kelmoqda. Samandar Ismoilovman, Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumanida tug'ilganman. Samandar Ismoilov, Elyurt umidi jamg'armasi stipendiyanti. 1992-yilda Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumanida tug'ilgan. 2023-yilda Buyuk Britaniyaning University of Leicester oliygohida magistratura dasturini tugatgan. O'zining bakalavr darajasini Toshkent xalqaro Vestminster universitetida olgan. Milliy tiklanish demokratik partiyasi markaziy kengashida, so'ngra partiyaning Oliy Majlis qonunchilik palatasidagi fraksiyasi ijrochi kotibi lavozimida ishlagan. 2020-yilda yangi tashkil etilgan Oliy Majlis qonunchilik palatasi huzuridagi yoshlar parlamentiga saylangan. Bugungi kunda Oliy Majlis Qonunchilik palatasi huzuridagi Parlament tadqiqotlari institutida bosh ilmiy xodim lavozimida ishlab kelmoqda. Rahmat, barchangizga xush kelibsiz deymiz. Podkastimizni birinchi sonni ko'rgan bo'lsangiz kerak, unda davlatimiz tarafidan nima uchun xorijda ta'lim olish uchun bunchalik katta investitsiya kiritilmoqda? Shu mavzuda suhbat qilgan edik. Mana bugun ta'lim yangiliklari, qonunchilikdagi o'zgarishlar va iqlim muammolari to'g'risida suhbatlashamiz. Diyorbek, ilk savolimiz sizga. O'zbekistonda yoshlar asosan qaysi ta'lim yo'nalishlarini tanlashmoqda va bunga asosiy sabab nima? Bugungi kunga kelib, o'zi ta'lim yo'nalishlarini soni ham ortib ketdi. Endi eng shularni orasida bir ajratadiganim bu shu biznes menejment yo'nalishini alohida ajratmoqchi edim. Sababi mana bugungi kunda bizda yurtimizda bo'lib o'tayotgan islohotlar, shu tadbirkorlikni rivojlanishi orqasidan shu sohada ishlayotgan bir malakali mutaxassislarga ehtiyoj paydo bo'ldi. Mana shu yo'nalishlarda mana hozir xususiyni olamizmi, davlat shu oliy ta'lim muassasalarini olamizmi? Shu yerda ham har birida shu menejment yo'nalishlari bor, shu iqtisodiyot, именно biznes boshqaruv yo'nalishlari shu ochildi desak, bu ham to'g'ri bo'ladi. Undan tashqari bugungi kunda endi hozir biz AKT rivojlanishida mana ko'rib turibmiz, shu ya'ni sun'iy intellekt yo'nalishi ham hozir bugungi kunda talabalarni orasida juda ham shu nima deydi, tanlashlariga sabab bo'lyapti shu yo'nalish. Yangi yo'nalishlardan. Da, yangi yo'nalishlardan biri. Bunga asosiy sabablardan biri albattaki bu bugungi kunda bo'layotgan butun dunyodagi o'zgarishlar, undan tashqari texnologiya rivojlanishi va umuman olganda shu bizni shu yo'nalishdagi kadrlarni ehtiyoji bor bizda. Shuning uchun talabalarimiz ko'proq shu yo'nalishlarni tanlashga harakat qilmoqdalar. Demak, hozirgi kunda IT, AKT, sun'iy intellekt shunaqa yangi yo'nalishlarni tanlashyapti. Sabab nima shularga, Diyorbek?
Sabab endi bugungi kunda xolimizmi yoki yo'qmi? Yo'qmi? AKT biz shu texnologiyalarga moslashishga majburmiz va bizni yoshlarimiz shu dasturlash, AKT tizimlari, sun'iy intellekt tizimlarini agar ular mukammal bilmasa, kelgusida ularni ish topishlari uchun qiyinchilik tug'dirishi mumkin. Shuning uchun bu o'ylaymanki, bu bir istiqbolli qanaqadir yo'nalishlar hozir bu hisoblanadi. Sizning fikringiz qanaqa, Samandar aka, bu borada? Hozir mutaxassis javobini eshitdik. Men o'zim tengdoshlarim va boshqa ko'rganlarimni kelib chiqib aytadigan bo'lsam, ko'proq hujjat topshiradigan, o'qishga shu sohada kiraman degan yoshlarni ko'ramiz, yoshlar bilan uchrashuvlar o'tkazganimizda. Umumiy hisobda pedagogika, bank va moliya va tibbiyot sohalariga maqsad qilgan yoshlarni maktablarda ko'ramiz va bular aytgandek, AKT sohasiga qiziqqan, programmist bo'laman, veb dizayner bo'laman degan yoshlarni ham uchratyapmiz. Albatta, bu istiqbolli sohalar, lekin davlatni ish berish sektoridan qaraydigan bo'lsak, eng keng sohalar bular aynan o'sha 3 ta soha bo'ladi. Men ko'proq shu sohalarda ko'ryapman. Ishga bitirgandan keyin ham aynan o'zini kelajagini O'zbekiston bilan bog'laydi bu sohadagi yoshlar. Til o'rganish sohasidagi AKT yoki boshqa xalqaro yo'nalishdagi ta'lim yo'nalishini tanlaganlar aynan chet elga o'qishga, topshirishga qiziqyapti, IELTS tayyorlanyapti yoki boshqa til kurslarida va chet elga har xil yo'llar bilan ishlashga yoki o'qishga ketishga intilyapti. Hozirgi kunda bu masalaga davlat miqyosida yondashilgan, bu o'qishga ketish to'g'risida mana Elyurt Umidi, ikkinchi tomondan tashqi mehnat migratsiyasi agentligi bor, biz bilamiz. Hozirgi kunda men kuzatib boraman doim ularning yangiliklarini. Har hafta bitta davlat bilan borib 20 ming, 40 ming ish o'riniga shartnomalar qilib kelyapti bizada mehnat resurslarini eksport qilishga. Chet elga borib ishlashdi, hozirgi kunda odatiy holatda qaralyapti va bu istiqbolli, o'ylayman, harakat. Rahmat, Diyorbek, mana hozir aytib o'tyapsiz, shu texnologik fanlar yoki texnologiyalarga asoslangan fanlar yoki bo'lmasa shu IT, sun'iy intellekt, yangicha terminlar, yangicha fanlar. Bu borada Oliy ta'lim vazirligi nimalar qilyapti? Bizi universitetlarda menimcha hali bu borada hali rivojlanish bo'lmadi. Endi jarayonda, lekin hali unaqa to'liq o'tgan emas. Bu borada Oliy ta'lim vazirligi nima qilyapti? Endi bu aynan shu yo'nalishda Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi tomonidan qator yo'nalishlardagi islohotlar olib borilyapti. Bu shu jumladan mana eng bizni bugungi kunda katta qilib qo'yotgan islohotlarimizdan biri bu axborotlashtirish. Ya'ni biz shu har bitta mana misol uchun syllabus deymiz, ya'ni o'sha o'quv jarayonlarini to'liq Keymis tizimi orqali amalga oshirish tizimi. Bu misol uchun avvalgilarda bu qog'ozbozlikka, ko'p joylarda ortiqcha ovoragarchilikka olib kelardi, lekin mana bugungi kunga kelib talabalar o'zlarini misol uchun kontraktlarini ham shu Keymis orqali olish imkoniyati yaratilgan, keyin o'zlarini darslarini o'sha yerda ko'rishadi, davomat o'shani ichida, fanlari, hamma nima kerakli ma'lumot bo'lsa o'shani ichiga yuklanyapti. Endi bu ham bir yangilik desak bo'ladi. Sababi mana shu tizim orqali barcha mana shu ta'limda jarayonda ishtirok etuvchi shu insonlarga yengillik yaratilgan. Bu o'qituvchilar deymizmi, talabalar deymizmi, ham bizga vazirlik sifatida shuni bir statistikasini yuritishga qulaylik yaratilgan bu. Undan tashqari bizni ayrim oliy ta'lim muassasalarimizda masofaviy ta'lim tashkil qilish bo'yicha studiyalar tashkil qilingan, darslarni videoga yozib olish, prezentatsiyalar qilish, ya'ni shu darslarni yangi metodika orqali o'rgatish yo'lga qo'yilgan. Undan tashqari oliy ta'lim muassasalarimizda bizda shu xorijda yetuk tashkilotlar, yetuk nufuzli oliy ta'lim muassasalaridan jalb qilingan professor o'qituvchilar tomonidan aynan shu sun'iy intellekt, AKTni rivojlantirish jarayonlarni avtomatlashtirish va boshqa shu yo'nalishlardagi professor o'qituvchilar jalb qilingan va shular ishtirokida bevosita darslar tashkil qilingan. Aytishadi, bizda faqat Xemisni pul undiradigan tarafi ishlaydi, lekin biz professor tanlashimiz kerak, bu tarafi ishlamaydi. Xemis ishlaydimi o'zi degan savol bor-da. Fikringiz qanaqa bu borada? Endi mana hozir yuqorida aytganimdek, haqiqatdan ham Xemisni qulayliklari ko'p.
Endi to'g'ri, bir xil joylarda o'ziga yarasha kamchiliklari ham bo'lishi mumkin. Lekin bu narsa bizni shu oliy ta'lim tizimimizni yangi bosqichga olib chiqdi desam, bu haqiqat bo'ladi. Sababi ko'p joyda bizni ortiqcha ovoragarchilikni oldini oladi. Biz misol uchun oddiy statistika yuritish tizimida ham talabalar yo professor o'qituvchilarni sonini chiqazish bo'yicha ham hammasidan yig'ib olish, hamma oliy ta'lim muassasalarini. Bu ham ortiqcha jarayon, ortiqcha ishchi kuch talab qiladi. Bugungi kunda esa bu bitta shu knopkani bosib biz hamma ma'lumotlarni olishimiz mumkin-da. Ya'ni bu HEMS dasturi to'g'ri, hali biz uni ustida takomillashtirish ishlari olib borilyapti. Shu HEMSda kelgusida reyting tizimi ham ulanishi kutilyapti. Ya'ni oliy ta'lim muassasalarining reyting ma'lumotlari ham o'sha yerda bo'lishi, hammasi bir-biriga integratsiya qilinishi kutilyapti. Shuning uchun buni ustida biz doimo ishlar olib bormoqdamiz va kimda qanaqa taklif bo'lsa, uni rivojlantirish bo'yicha biz ochiqmiz. Shu portal rivojlantirish bo'yicha biz takliflarni qabul qilamiz. Rahmat, bu mavzuga yana qaytamiz. Maftuna, sizga savol bermoqchiman. Huquqiy sohada olib borilayotgan reformalar, ularning samaradorligi qay darajada? Keling, shuni O'zbekiston misolida ko'rib chiqaylik. Rahmat savolingiz uchun. Bilasiz, Adliya vazirligining asosiy bir funksiyalaridan biri bu huquq ijodkorligida yagona siyosatni olib borish. Keling, sizga shu norma ijodkorligi to'g'risida gapirib bersam, chunki bu bevosita o'zim mehnat faoliyatim bilan bog'liq. Mana bir umuman o'zgarishlarga kelsak, 2018-yildan boshlab bizda prezident farmonlari bilan norma ijodkorligining samaradorligini oshirishga oid qaror qabul qilingan. Shu konsepsiya bilan asosiy o'zgarishlar, asosiy yo'nalishlar hamda qanaqa yengilliklar kutilishi belgilab qo'yilgan. Aytishim kerakki, umuman norma ijodkorligi jarayoni yangi bosqichga olib chiqildi deb aytsam ham bo'ladi. Misol uchun keltiraman, u yerda aniq belgilab qo'yilgan aqlli tartibga solish model elementlarini qo'llash. Bu nima degani? Aqlli tartibga solish. Keling, sizga tarixidan aytib bersam, oldin ko'proq albatta bu jamoani manfaatlari uchun davlat tomonidan ko'p mana qonunlar, qarorlar qabul qilingan va har qanaqa xatarlarni oldini olishga qaratilgan bo'lib, ularning soni ko'payib borgan. Bu ko'plab rivojlangan mamlakatlarda ham. Lekin shu darajaga yetganki, bilsak, bu umuman mamlakatni rivojlanishiga qandaydir to'siq ham yaratib kelayotgan ekan. Ayniqsa shu tadbirkorlikni rivojlantirishga qanaqadir byurokratik to'siqlar, qiyinchiliklar. Shunda ko'p misol uchun mana Britaniyada tartibga solishdan qaytish, ko'p sohaga erkinlik berish boshlangan. Lekin 2008-yilda bilamizki, global moliyaviy inqirozda hamma o'tirib o'ylaganki, bu nima uchun? Buni sabablaridan biri shu aynan shu erkinlik bo'lib chiqqanki, shunda aqlli tartibga solish modeli ishlab chiqilgan. Bu degani, biz endi har bitta qarorni chuqur o'ylangan, dalillarga asoslangan holda qaror qabul qilamiz degani. Bizda ham O'zbekistonda aynan shu modelni elementlari qo'llab kelinmoqda. Xususan 2021-yilda tartibga solish ta'sirini baholash instituti joriy etildi tizimli ravishda. Endilikda Adliya vazirligi muvofiqlashtiruvchi organ deb tayinlandi va har bitta loyiha ishlab chiquvchilari hozirgi kunda loyihani ishlab chiqish jarayonida o'sha kerakli tahlillarni amalga oshirish majburiyati bor va biz ularning sifatiga javob beramiz. Bu bitta samaradorlik qay darajada bo'lyapti? Shu samaradorlik jihatdan esa biz mana hozir loyihalar to'g'risida gapirdim. Mana endi xuddi shu jarayon amaldagi qonunchilikka ham taalluqli. Har yili Vazirlar Mahkamasi tomonidan reja tasdiqlanadi. U rejaga asosan biz o'sha muayyan bir qonunchilik hujjatlarini vazirliklar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Mana birgina misol, shu yil yanvar oyida prezident qarorlari 8-chi son qarorlari bilan statistika sohasidagi islohotlar amalga oshirilmoqda. Bu ham o'sha tartibga solish ta'sirini baholash natijasi. Tahlillar jarayonida aniqlandiki, bizda hozir davlat organlari tomonidan turli hisobotlar, statistik shakllar, ma'lumotlar yig'ish yo'lga qo'yilgan, ammo ular tarqoq. Bitta tizimli yondashuv kompleks yo'q. Bu albatta keraksiz xarajatlarni, shuningdek vaqt talab qiladi. Kichik o'rta tadbirkorligi esa bu hattoki mablag' ham bo'lmasligi mumkin o'sha hisobotni ishlab chiqish uchun va albatta bu sifatiga keyinchalik jazo ham qo'llaniladi ularga.
shularni inobatga olib o'rganilib, albatta hozir mani qo'limda aniq statistik ma'lumot yo'q, lekin bu hammasi tahlil qilingan, shuni asosida qaror ishlab chiqildi. Bu birgina misol. Reformalar bo'yicha fikrim umuman yurist sifatida ham pozitiv, chunki biz bilamiz, qonuniy reformalar bo'lishi kerak davlat rivojlanishi uchun, har bir rivojlanish uchun uni qonuniy fundament yaratilishi kerak. Bu xalqaro huquqda ham odatiy norma sifatida, odatiy normal holat sifatida qaraladi. Reformalarga to'xtaladigan bo'lsak, Botir aka, aynan men keltirishim mumkin bo'lgan eng katta reformalardan biri o'tgan yili konstitutsiya yangi tahrirda qabul qilinishini aytsak bo'ladi. O'zbekiston mustaqillikka erishgandan beri 15 marta konstitutsiyaga o'zgartirish qo'shimcha kiritilgandi, lekin yangi tahrirda birinchi marta qabul qilindi. Bu konstitutsiyaning 60% qismi o'zgarishi bilan bog'liq. Aynan konstitutsiyada inson qadrini belgilash va uni yuksaltirish, davlat organlarini to'g'ridan to'g'ri xalqqa hisobdor qilish, xalq hokimiyatini aynan ifodalash maqsad qilingan. Unda keltirishimiz mumkin katta bir reformalardan biri, biz bilamiz, shu paytga qadar mahalliy hokimliklarda mahalliy vakillik organlarining ham rahbari hokim bo'lgan, ijro organining ham rahbari hokim bo'lgan. Bu to'la demokratiya prinsiplariga mos bo'lmagan, chunki biz bilamiz, davlat tashkilotlari bir-birini tiyib turish mexanizmiga to'la mos ishlash kerak. Vakillik organining rahbari, ijro organining rahbari bitta kishi bo'lganda, xalq saylagan deputatlar ijro organi rahbarining hisobotini eshitolmaydi. Shu yerda tizim buziladi. Endilikda konstitutsiya bilan mana shu muvozanat yana qayta tiklandi. Ya'niki 2025 yildan yaqinda saylov bo'lib o'tadi. Saylovdan keyin viloyat hokimlari xalq saylagan, men bilan siz saylagan vakillarimizga, deputatlarga hisobdor bo'ladi. Har kvartalda hisob beradi. Bundan tashqari hokimliklarda saylaydi, tumanlarda, shahar kengashlarida ham xuddi shunday amaliyot 2026 yildan joriy qilinadi. Bu ham xalq hokimiyatini yana bir marta ifodalaydi, isboti. Bundan tashqari konstitutsiyada belgilab qo'yildi, qandaydir, biz bilamiz, ko'p qonun qarorlar bor, qaysidir qonunlar yoki qarorlarda inson o'zini huquqlarini himoya qilishda qonunlar bir-biriga zid kelish holatlari bo'lsa, o'sha masala murojaatchining, ya'ni fuqaroning hissasiga hal qilib beriladi deb konstitutsiyada aniq belgilandi. Buni ham reformalarni bir ijobiy natija sifatida qarash mumkin. Biz Botir aka, yana bir masalaga e'tibor qaratmoqchiman. Hech qachon hech bir davlatda xalqning istak xohishlari bir xil bo'lmaydi. Har bir qonun yoki yangi reformaga tarafdorlar yoki unga qarshilar bo'lishi normal holat. Shuning uchun ham ovoz berish yo'lga qo'yilgan, ko'pchilik ovozni yig'gan qonun yoki reforma amalga oshiriladi. Mana konstitutsiyaga o'zgartirish kiritish ham bu referendum o'tkazildi va ko'pchilik ovozni yig'ib amalda joriy qilindi. Shundan kelib chiqmoqchiman, har bir reforma 100% hammaga yoqadi deb ayta olmaymiz, bu va bu normal holat. Albatta. Mana Diyorbek yana ta'lim tizimiga qaytadigan bo'lsak, yildan yilga oliy ta'limga topshiruvchi abituriyentlar soni ortib boryapti. O'qishga kirish jarayonlari ham nisbatan ancha yengillashdi. Shu hujjat topshirayotganlar ko'paygan evaziga shu 5-10 yildan keyin qanaqadir oliy ta'lim vazirligi strategiyalar oldiga qo'yganmi? Albatta, oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi shu oliy ta'lim tizimini rivojlantirish uchun yagona shu davlat organi hisoblanadi. Albatta, bizda qisqa muddatli, o'rta muddatli va uzoq muddatli strategiyamiz bor. Shular prezidentimizning 58/47 sonli farmonlarida aks ettirilgan. Bu shu 2030 yilgacha oliy ta'lim tizimini rivojlantirish konsepsiyasi bizda bor. Mazkur konsepsiyaga muvofiq bizga qator topshiriqlar berilgan, shu jumladan mana siz yuqorida qamrovni aytib o'tdingiz. Qamrov darajasi so'nggi 5 yil ichida mana bugungi kunda 40%dan ziyodni tashkil qiladi. Bundan tashqari oliy ta'lim muassasalari soni ham 70 tadan bugungi kunda 210 tadan ortiqqa oshdi. Talabalar soni ham bugungi kunda 1 milliondan ortiq. Siz yuqorida ham ta'kidlab o'tdingiz, mana hujjat topshirish jarayonida. Bu jarayon ham oldin qanaqa bo'lgan? Hamma shu abituriyentlar o'qishga topshirmoqchi bo'lgan joyga o'zlari shaxsan borib, qog'oz shaklida hamma hujjatlarni topshirish kerak bo'lgan. Biz ham shunaqa qilganmiz. Hozir tartibli shunaqa mana amalga oshirilyaptiki,
shu raqamli texnologiyalarni joriy etgan holda joydan, ya'ni misol uchun uzoq viloyatni, Surxondaryo viloyatida aytadigan bo'lsak, Toshkentga kelib topshirish kerak bo'lardi, qaytib ketardi. Keyin imtihon bo'lgan paytda yana kelardi. Endi hozir shunaqa tartib joriy qilinadi. Mandatni ko'rishga yana kelardi. Shu ham mana necha marta ovoragarchilik. Endi mana tizim joriy qilindi, masofaviy hammasi bo'ladi, testni ham joyida topshiraveradi, hammasi joyida bo'lib, o'qishga kirgan qabul qilinganligi to'g'risida ma'lumot olgandan keyin u bevosita ya'ni yotoqxonasini ham onlayn murojaat qilib, hamma jarayonlarni mana hozir tizim orqali qabul qilinadi. Endi strategiyaga qaytadigan bo'lsak, strategiyada ham shu oliy ta'lim tizimini rivojlantirish bo'yicha shu bizni dolzarb masalalarimiz bor. Ya'ni 2030 yilgacha kamida 10 ta oliy ta'lim muassasalarini QS Times Higher Education va Arvo Shanghai reytingiga top 1000 tasiga kamida 10 ta oliy ta'lim muassasalarini kiritish. Shu jumladan O'zbekiston Milliy universiteti hamda Samarqand Davlat universitetini top 500 ro'yxatiga kiritish. Undan tashqari adashmasam Milliy universitet kirdi 1000 talikka. U kirdi. Ular bizda mana qarang, subject ranking bor, ya'ni fan reytingi bor. Fan reytingi bo'yicha bizda mana O'zbekiston Milliy universiteti hamda Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti, Milliy tadqiqot universiteti, ular shu dunyodagi top 500 ro'yxatidan joy oldi, ya'ni fan reytingi bo'yicha. Subject bo'yicha. Da, subject bo'yicha. Bu haqiqatdan ham bizni oliy ta'lim tizimimizda olib borayotgan islohotlarni shu xalqaro hamjamiyat tomonidan bir yuqori bahosi deb aytsak, bu ham haqiqat bo'ladi. Sababi misol uchun Milliy universiteti matematika yo'nalishida top 250-chi o'rinda egallagan. Matematika yo'nalishi, endi hammamiz bilamiz, bu butun dunyoda haqiqiy bir kuchli raqobatga ega yo'nalish hisoblanadi. Shu yo'nalishda kuchli, butun dunyoda kuchli maktablar shakllangan. Shu maktablar orasida bizni Milliy universitetimiz ham e'tirof etilishi, bu haqiqatdan ham bizni nafaqat davlat miqyosida, balki Markaziy Osiyo miqyosidagi bir katta yutuq desak, bu ham haqiqat bo'ladi. Undan tashqari, shu strategiyamizda qamrovni oshirish bo'yicha topshiriqlarimiz bor. Kredit modul tizimini joriy etish bo'yicha topshiriqlarimiz bor. Oliy ta'lim muassasalariga moliyaviy va akademik mustaqillik berish bo'yicha bizda maqsadlarimiz bor. Va shu maqsadlarni o'z vaqtida va sifatli ijro etish uchun bizda yetarlicha salohiyatli kadrlar shakllangan, shu bo'yicha biz ish olib bormoqdamiz. Mana shu maftuna 5-10 yildan keyin o'sha talabalar qamrovi ortib boradi. Bu qamrovni, ya'ni nima deydi? Joy, ta'lim berish, o'qituvchilar, adashmasam eng asosiy ilmiy xodimlar kerak. Shularni hal qilish uchun qanaqa bir takliflar bera olasiz? Mana biz oliy ta'lim to'g'risida gapirdik. Endi oliy ta'limga qarshi emas, balki alternativ misol keltirmoqchiman. Misol emas, balki taklif. Mana biz bugun aytdikki, shu IT sohasiga ko'plab qiziqish bildirmoqda. Shuningdek, biz mana yaqin so'nggi yillarda IT kompaniyalar ham yangi ochildi. Ularda mana o'zimni shaxsiy kuzatishim, ko'pincha hattoki universitet o'qimagan bolalar ham ishlab yuribdi. Bu degani, bu sohada bilim va ko'nikmaga ega insonlar muhimroq o'sha diplomidan ko'ra. Shunga nisbatan ayrim xorijiy mamlakatlarda agar siz o'sha kerakli bilim va ko'nikmalarga ega bo'lsangiz, kerakli o'sha imtihonni topshirib, litsenziya olib, o'sha faoliyatni yuritishingiz ham mumkin. Manimcha shu keyingi 5-10 yillikda shu taklifni ham ko'rib chiqsak bo'ladi. Albatta, bu sohaga bog'liq. Misol uchun o'ylaymanki, shu IT sohasi bir yaxshi misol bo'lishi mumkin. Samandar aka, sizning fikrlaringiz? Biza ko'pincha ko'ramiz, hozir mana qamrov oshib boryapti. Qamrov oshib borish bu yaxshi, juda yaxshi jarayon, lekin ba'zi insonlarda bu o'rta yoshdan katta qatlamda ko'p ko'raman, xavotir bor. Ya'ni shuncha odam bitiryapti, ularni qanday ish bilan ta'minlaymiz? Mehnat bozorimiz tayyormi degan ma'noda. Qanday ish topib beramiz ularga? Bunga mutaxassis savol sifatida yoki chet elda o'qib kelgan el yurtimiz stipendiya sifatida javob berishi mumkin. Xavotir olishga umuman asos yoki bir sabab yo'q. Chunki Buyuk Britaniyada ham ko'rganmiz, bu qabul kvotalari universitetlar mustaqil belgilaydi va xohlaganicha o'zini qamrovidan kelib chiqib, moliyaviy salohiyatdan kelib chiqib talabalarni o'qitadi. O'zbekistonda
mana 7% dan 41% chiqdi. Ish ta'minlovchilar bizada asosiy sektor, bu davlat sektori. Bu fakt qaysiki talabalarda o'sish soni bilan mos ravishda davlat sektorini ish berish joyi, ish o'rinlari mos ravishda o'smaydi. Bu aniq belgilangan vazirliklar bor, ish o'rinlari bor. O'sishi qandaydir juda kam foizlargagina ro'y berishi mumkin. Endi ularni ish bilan ta'minlash qaysi sektor hal qiladi? Tadbirkorlarmi? Xususiy sektor. Xususiy sektor to'la yechim bo'la olmaydi, chunki bitiruvchilar ko'p, aholi o'sishi juda katta O'zbekistonda. Bundan tashqari VTOga, Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish maqsad qilinyapti. Unda bilamizmi, yo'qmi, raqobat bardosh bo'lmagan ichki xususiy sektor qiynaladi. Qiynalib qoladi, o'zini yana faoliyatini yuritishga ayrimlari yopilib ketadi. Bunda oliy ma'lumotlar O'zbekistonda, faqat O'zbekistonda emas, dunyo aytamiz, bilamiz, keng va bunda Yevropa bozori bor. Mana yana tashqi mehnat migratsiyasi faoliyati bo'yicha gapirmoqchiman. Yaqinda bir e'lonni ko'rdim. Germaniyada 2000 yevroga ishlar 40,000 ta ish e'lon qilingan. Oxirgi 3 oyda adashmasam 48 ta odam unga apply qilgan. Nimaga? Bizada oliy ma'lumotlar bor-ku, nimaga ularni xabardorligi yo'qmi yoki bo'lmasa til bilmaydimi? Mehnat bozori O'zbekistondan tashqarida ham kashf qilish mumkin va bu hozirgi kunda yildan-yilga osonlashib ketyapti. Internet rivojlanishi bilan bog'liq va bizadagi aynan tashqi mehnat migratsiyasi shu sohaga bel bog'lagan, chunki O'zbekiston tez o'sib borayotgan va o'zini mehnat resurslarini to'la ta'minlab berolmaydigan davlatlardan va bunda mehnat resurslarini xorijga eksport qilish istiqbolli bir harakat deb qarash kerak va aytaylik, chetga borib ishlash, bu menimcha o'zini salohiyati butun dunyoda odatiy holatga aylanib ketyapti. Salohiyati ham oshadi, daromadi ham oshadi. Faqat O'zbekistonni mehnat bozori bilan tor shaklda o'ylamaslik kerak. Bu birinchi tomoni. Ikkinchi tomoni, yaqinda 24-mayda prezident farmoni qabul qilindi. Unga ko'ra endilikda qabul kvotalarini shakllantirishda xususiy universitetlar ham hisobga olinadigan bo'ldi. Ya'niki universitetlar hammasi o'zlarini qabul kvotalarini shakllantiradi va Oliy ta'lim vazirligiga topshiradi. Oliy ta'lim vazirligi uni rejalashtirish uchun keyingi 4 yillikda iqtisodiyot va moliya vaziri, kambag'allikni qisqartirish va mehnat vazirligi bilan kelishilgan holda, ularni tavsiyalarini inobatga olgan holda keyingi 4 yillikdagi mehnat bozoridagi talabni hisobga olib shakllantirishi qarorda aniq ko'rsatildi. Men aytmoqchi bo'lganim, bu o'zimizda qonunchilikda ham hisobga olingan. Umuman global mehnat bozorini qaraydigan bo'lsak ham katta xavotirli soha emas. Oliy ma'lumotlilarning ko'payishi faqat O'zbekistonni rivojlanishiga, uni o'rnini, xalqaro imijini rivojlantirishga xizmat qiladi. Qonunchilikka qaytadigan bo'lsak, albatta, har kuni deyarli qonunchilikda yangi qarorlar, yangi farmonlar ishlab chiqilyapti. Ularni monitoring qanaqa olib boriladi? Shu haqida qisqacha gaplashaylik. Qonunchilikda Oliy Majlisda ham har hafta odatiy ravishda seshanba kuni yalpi majlis o'tkaziladi va unda o'nga yaqin yoki 10 dan ziyod qonun loyihalari ko'rib chiqiladi, ma'qullanadi. Ko'pchiligi yaxlit qonunlar bo'lsa, boshqalari mavjud qonunlarga o'zgarish, qo'shimchalar kiritish nazarda tutiladi. Bu albatta, yana aytib o'taman, sohalarning rivojlanishi bilan bog'liq. Soha rivojlanyaptimi? IT sohasi, unga qonuniy asosda yaratmasak, biz o'sha sohada sekinlashib qolamiz. Tibbiyot sohasi ham xuddi shunday. Doimiy innovatsiyalar, tadqiqotlar o'tkazib borilishi natijasida soha rivojlanadi va qonuniy asoslar yaratilishi kerak yoki oldindan qonuniy asos yaratilishi kerak. Endi ularni ijrosi, bu qonun qabul qilingandan keyin o'sha qonun amalda bo'lib turgan yoki amalda bo'lib turgan jarayongacha tuganmas bir jarayon. Oliy Majlisda qonunchilik monitoring qilish bevosita deputatlar tomonidan amalga oshiriladi. Oldingi davrda deputatlar bir oyda bir saylov okruglariga chiqadigan bo'lsa, hozir talabga qarab chiqadi va borganda qabul qilinayotgan qonunlar bilan o'zini saylovchilarini xabardor qiladigan bo'lsa, ikkinchi tomoni ijro organi ustidan monitoring olib boradi. Qonunlar qay darajada ijro etilyapti. Bu birinchi tomoni, parlament nazorati saylovchilar bilan ishlashda. Ikkinchi tomondan Oliy Majlisda institutlar bor, ya'ni parlament eshituvi, hukumat soati, bunda hukumat a'zolari vazirlarni chaqirib hisobotini eshitadi. Qabul qilingan qonunlarni qay darajada ijro organi tomonidan amalga oshirilyapti. Fraksiyalar tashabbus qiladi bunda. Bundan tashqari
parlament so'rovi bor. Aynan parlament so'rovi ham aytaylik, mana yoshlarga doir davlat siyosati qanday olib borilyapti, shu sohada qaysidir fraksiya tashabbus qilsa, aynan o'sha sohani ijrodagi rahbari kattasi Oliy Majlisga, men bilan siz saylagan deputatlarni oldiga borib hisob beradi. U yerda Oliy Majlisda YouTube kanalda ham ko'rishimiz mumkin hisobotlar, hozirgi hisobotlar, hozirgi parlament a'zolarini, ijro organlarini, vazirlar so'roqqa tutish keskin o'zgargan. Oldingilarga qaraganda xalq talabi oshyapti, xalq talabi oshishi bilan mos ravishda deputatlarni ham ijro organiga bunga talabi oshib boryapti. Rahmat. Maftuna, Adliya vazirligida bu borada qanaqa ishlar amalga oshirilyapti? Rahmat. Parlament tomonidan ko'proq qonunlarga e'tibor qaratilsa, bilamizki, qonunchilik bazasini 90% ortig'i bu qonunosti hujjatlar. Shuning uchun Adliya vazirligida endi prezident tomonidan qabul qilingan hujjatlarning ijrosini tahlil qilish borasida boshqarmamiz bor. Ushbu boshqarma maxsus platformada shu belgilangan vazifalar kiritilgan. Vazirlik va idoralarda ham ushbu platformaga dostup mavjud. Ular qachonki o'sha muddatda belgilangan vazifasini amalga oshirib, o'sha yerda kerakli hujjatlarni biriktirib qo'yishadi. Adliya vazirligi tomonidan monitoring o'tkazilib, qanchalik o'sha vazifa bajarilganligi yoki yo'qligi tekshirilib, kerakli choralar ko'riladi. Misol uchun, agar ijrosi ta'minlanmagan bo'lsa, Adliya vazirligining huquqi bor taqdimnoma chiqarish. Agar taqdimnoma ham bajarilmasa, bunda uje ma'muriy javobgarlikka tortiladi. Bu bitta yo'nalish. Ikkinchi yo'nalish, huquqni qo'llash amaliyotini tahlil qilish boshqarmasi ham bor. Bu yerda aynan o'sha hujjat huquqda qanaqa natijalar bermoqda, to'g'ri qo'llanilmoqdami yo'qmi degan savollar beriladi. Bu ham joylarda chiqish o'rganishlar bo'ladi bunda. Shuningdek, murojaatlar bilan ham ishlar amalga oshiriladi. Sizlar xorijda o'qib kelgandan keyin ishxonangizda sizni qanaqa kutib olishdi? Endi haqiqatan ham xorijda o'qish endi biz uchun oson bo'lmagan. O'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Misol uchun jamg'armaning stipendiya ochiq tanlovida ishtirok etishni o'zi ham bu bir mashaqqatli yutuq. O'shaning uchun buni ko'pchilik baribir mana men yangi ish joyiga kelganimda buni tan olishgan. Endi oliy ta'lim tizimida umuman olganda endi meni yoshim baribir mana vazirlik tizimida ham eng yosh xodim hisoblanaman va men bugungi kunda ishlayotgan lavozimimda bunaqa yoshda odam hech qachon ishlamagan, bo'lim boshlig'i bo'lib ishlayapman. Va o'sha Oliy ta'lim vazirligi tizimida bunaqa hech qachon bo'lmagan. Vazirliklarning nomi bir necha marotaba o'zgargan bo'lsa ham, lekin aynan shu bo'lim boshlig'i lavozimida shu yoshda hech kim ishlamagan va meni qo'limdagi xodimlar ham bir nafari ular doktor nauk, bir nafari kandidat nauk bo'lgan. Va albatta ularni oldida men magistratura bosqichi tugatgan bo'lib turib ishlashman. Bir tarafdan ular tomonidan ham nima deydi, qanaqadir boshida tushunishmagan, qabul qilish qilmagandek bo'lgan. Lekin biz ular bilan baribir ham ishlab ketganmiz. Ular shu men xorijda o'qigan ilg'or shu tajribani o'rganganligimni, undan tashqari shu u yerda to'plangan bilim, tajriba, ko'nikmalarimni shu yerda, ya'ni O'zbekistonda amaliyotga tatbiq eta olishimni ular ham shunga ishongan, shuni tan olishgan, shuni ko'rishgan. Shundan keyin biz ular bilan yaxshi ishlab ketganmiz. Lekin umuman olib qaraganda baribir ham xorijdagi muhit bilan bizdagi muhitni farqi bor. Lekin bu biz xorijdagini to'g'ridan-to'g'ri botga ko'chirib kelishimiz degani emas. Nimaga? Sababi bizda baribir ham o'zimizni milliy qadriyatlarimiz bor. Biz to'g'ridan-to'g'ri bu xorijiy tajribani 100% ko'chirib olib bu yerda tatbiq qilishimiz mumkin. Bizga bu qiyin masala emas. Ta'lim tizimi bo'ladimi, boshqa tizimi bo'ladimi, biz bir kunda buyruq chiqazib shu tizimni tatbiq qilishimiz mumkin. Lekin bu narsa noto'g'ri bo'ladi. Sababi biz bosqichma-bosqich shu ilg'or xorijiy tajribani o'zimizning milliy qadriyatlarimizga moslagan holda biz bosqichma-bosqich buni tatbiq etishimiz kerak. Shuning uchun bu narsani ham masalan ish joyiga men qaytadigan bo'lsam, biz ham baribir ham shu ish joyimdagi qoidalarini boshida men ham tahlil qilib, o'rganib, shularga moslashib va kerakli joyda biz xorijiy tajribani ham inobatga olib, uni ishlatganimiz bugungi kunda samara beryapti.
va men o'zim mana xalqaro reytinglar bilan ishlayman va shu xorijdagi nufuzli ta'lim muassasasida, ya'ni shu top 150 o'ringa kiruvchi oliy ta'lim muassasasida o'qiganim menga bugungi kunda bizni respublikamizdagi oliy ta'lim muassasalarini rivojlantirishga bir yaqqol namuna bo'ldi-da. O'zimni universitetim bilan solishtirishim mumkin. Undan tashqari mana bizda shunaqa yana prinsiplar borki, endi yoshiga qaraladi, mana ilmiy darajaga qaraladi, to'g'rimi? Bizda milliy qadriyatlarimiz. Bugungi kun shunaqa bo'ldiki, hozir diplom emas, balki mana yuqorida ham shunaqa fikrlar bo'ldi. Odamlarning ko'nikmasi, odamlarning tajribasi bu borada ustunlik qilyapti. Ya'ni zamon shunaqa o'zgardiki, xorijiy tilni mukammal bilgan, misol uchun xorijda yetuk universitet, nufuzli universitetda o'qigan mutaxassislarga ehtiyoj bor bugungi kunda. Shuning uchun o'ylaymanki, mana jamg'armamiz tomonidan ham bu jamg'armamiz o'zi tashkil etilishi tashabbus mana prezidentimiz tomonidan berilgan. Xorijda biz mutaxassislarni tayyorlasak, bu biz ertangi kunimizni biz kafolatlaymiz shu orqali. Endi butun dunyoda mana bugungi kunda COVID pandemiyasidan keyin inqiroz bor iqtisodiy. Lekin shunga qaramasdan bizni davlatimiz katta mablag'larni shu aynan yoshlarga sarflayotgani bu o'ylaymanki o'z samarasini yaqin kunlarda u berishni boshlaydi. Mana bizni safimiz kundan kunga kengayib boryapti. Biz bilan birga o'qigan yoshlar qaytib kelishyapti va bizni safimizga qo'shilishyapti. Endi boshida misol uchun menga ham qiyin bo'lgan, endi ishga kelganimda xorijiy misol uchun endi o'qib keldim. Men xorijiy tilni bilaman, takliflarim ko'p, lekin ayrim joylarda masalan to'siq bo'lishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin, lekin shu o'zimizga o'xshagan mana ham fikrlar ko'paysa xorijda o'qiganlar. Bizga shu tizimimizni umuman olganda mana hamma o'zini yo'nalishida hozir misollarni keltiryapti, hammani o'zini yo'nalishida bir yangiliklarni tatbiq etishga, bugungi kunda bo'layotgan islohotlarni innovatsiyalar bilan boyitishga bir yordamchi kuch sifatida biz bemalol buni mana yoshlar nomidan buni bemalol ayta olamiz. Va o'ylaymanki, mana hozir hamkasblarimda ham bu bo'yicha ham qo'shimcha fikr bo'lsa kerak. Lekin mani fikrim shu xorijda mana men ta'lim olganim menga mani karyeramga, shaxsiy rivojlanishimga katta hissa qo'shgan deb bemalol ayta olaman. Albatta barchamiz bir yurt farzandlarimiz, hammamiz maqsadimiz bitta, shu mamlakatimizga oz bo'lsa-da oz bo'lsa-da hissamizni qo'shish. Marhamat, Maftuna. Men uchun xuddi oilamga qaytishdagi bo'lgan, to'g'risi, chunki ketishimdan oldin ham Adliya vazirligida ishlaganman. To'g'risi, ushbu stipendiyani g'olibi bo'lishimga ham Adliya vazirligi bir sababchi deb o'ylayman, chunki aynan shu tashkilotda qanaqadir loyihalar qilib o'zimni ko'rsata oldim va bu menga keyinchalik shu stipendiyani g'olibi bo'lishga ham ancha yordam qildi va keyinchalik umuman o'quv jarayonida ham o'zimni hamkasblarim tomonidan juda ko'p qo'llab-quvvatlashlar bo'ldi. Biz yil davomida fikr almashib, birga o'sha boshlagan loyihalarimizni davom ettirib bordik. Qaytib kelganimdan men juda ham xursandman va shuningdek rahbariyat tomonidan ham shu o'qishdagi natijalarim e'tirof etilib, lavozimda ham ko'tarilish bo'ldi. Men buni albatta o'zim uchun avans sifatida qabul qildim, chunki vazirligimizda juda ko'p yetuk kadrlar bor va aynan menga shu imkoniyat berganlar uchun men juda ham minnatdorman. Demak, sizga ishonch bildirilgan rahbariyat tomonidan. Rahmat Samandar aka, sizning fikrlaringiz. Men ham xuddi shunday Maftunaxon holatda ketishimdan oldin Oliy Majlis Qonunchilik palatasida ishlaganman va shu tashkilotga yana qaytib kelib ish faoliyatimni boshladim. Qaytib kelganimda qanday qabul qilishdi? Juda pozitiv qabul qilishdi, chunki hattoki qaysi lavozimga qo'yishdi ham o'zimni fikrimni so'rab, ochiq o'zim bilan maslahatlashishdi. Menga shu joy ma'qul deganimda o'sha joyga ishga qo'yishdi va ish faoliyatimni boshlagan ilk kunlarimda o'zim sezardim, rahbarim ham, boshqa yonimdagilar ham menda Buyuk Britaniyada o'qib kelgan kadr degan ma'noda ko'p takliflar kutardi mendan. Takliflar berib boryapman. Bu faqat Buyuk Britaniyada o'qib kelganimda emas,
hozir ham o'z ustimda ishlayman, yangilik izlayman, o'sha sohani o'rganish natijasida takliflar berib boryapman. Takliflarim qaysidir darajada ma'qul kelyapti, qaysidir darajada yo'q, lekin baribir davlatlar turli xilligi bor, siyosati, uni rivojlanish prinsiplari bor. Shundan kelib chiqib xalqaro nima desak bo'ladi, tajribani o'rganib o'zimizga implementatsiya qilsa bo'ladigan jihatlarni olib taklif sifatida kiritib boryapman. Kiritgan takliflarim ijrosini ko'rganimda o'zimga juda katta motivatsiya olyapman. Shu tomondan o'zim ham, mana ish beruvchi rahbariyatim ham ish faoliyatimdan mamnunman. Mana ko'ryapmiz, har xil reytinglarda Toshkent havosi dunyodagi eng iflos havo deb hali qo'shtirnoq ichida e'tirof etilyapti desa ham bo'ladi. Mana shu iqlim o'zgarishlariga qanaqadir bir dasturlar yoki qanaqadir yechimlar yoki bo'lmasa qanaqadir qonunlar ishlab chiqilyaptimi yo ishlab chiqilganmi, ularni ishlash tizimi qanaqa? Endi birinchidan navbatda shu aynan bir sohada davlat siyosatini bir tahlil qilishga borsak, siyosiy iroda ko'rib chiqiladi. Siyosiy iroda bu degani shu davlat tomonidan qaysi qonundagi yoki bizni asosiy hujjatda o'sha masala belgilanganmi yo'qmi. Albatta, shu iqlim o'zgarishida ham juda ko'p katta e'tibor qaratilmoqda. Birgina mana o'zimizni biz hozirgi kunda asosiy hujjatimiz bu O'zbekiston 2030 strategiyasi 2023-yilda qabul qilindi va unda ham shu 100 ta maqsad belgilangan, ularni orasida shu yashil iqtisodiyotga o'tish deb maqsad belgilandi. Bu degani bu qanaqadir davlat tashkilotiga maqsad berildi emas. Bu har bitta jismoniy va yuridik shaxsga bizga vazifa berildi degani. Va men uni to'g'risini aytaman, bir yil shu men bo'lmagan bo'lsam, o'sha bir yil ichida o'sha farmonni ishlashini o'zimni har kunlik hayotimda ham sezyapman. Nimagaki? Chunki biz odatda mana kabinetga kirganda bilamiz, birinchi navbatda chiroqni yoqamiz, to'g'rimi? O'ylamaymiz ham, shu yoqib kirib ketaveramiz. Lekin bu yilda esa biz agar yorug'lik, tabiiy yorug'lik bo'lsa, hozirgi kunda svetni, chiroqni yoqmaymiz. Sarf qilishni o'z o'rganmoqmiz. Bu bizning tashkilotdagi hozirgi qoida ham tushuntirish berilgan bu borada. Shuningdek, misol uchun ikkinchi misol bu muzlatish tizimi. Muzlatish tizimi ham oldin biz o'zimiz xohlaganimizcha yoqib, boshqa nima qilardik, lekin hozir shunaqa tizim o'rnatilganki, bu havo haroratiga qarab moslashadi va o'sha keragida ishlatiladi. Bu mana o'zimni har doimki hayotimda, men kunimizda o'zimni kuzatuvlarimda qanchalik bu farmon bizga har kunimizga kirib kelmoqda. Va shuningdek albatta ko'plab qarorlar ishlab chiqilyapti. Bilamiz, mana yashil zonalarga bo'lishni bor, shuningdek avtomobillarga talablar ishlab chiqilyapti. O'ylaymanki, bu hali boshlanishi. Yaqinda shu 2030 yilga qarab biz o'sha belgilangan maqsadimizga albatta erishamiz. Demak, shu iqlim o'zgarishiga qanaqadir farmonlar yoki bo'lmasa qanaqadir qonunlar aynan bir nima deydi, strategiyalar o'ylab topilmadi, lekin yo'q, bu bo'yicha farmonlar bor. Mana biz bilamiz, O'zbekiston rivojlantirish bo'yicha har yillik davlat dasturi qabul qilinadi. Davlat dasturi shu yil 2024-yil uchun shakllantirishda davlat organlariga taklif yig'ish uchun loyihasi chiqariladi. Loyiha kelganda men Buyuk Britaniyada o'qiganimda ularning tabiatini, tabiatga bo'lgan aholisini, madaniyatini ko'rib juda ko'p narsa namuna olsa bo'ladigan xulosaga kelganman. Bundan tashqari Buyuk Britaniyani iqlimga bo'lgan qonunchiligi butun dunyoda, Yevropada asosiy fundamental qonun hisoblanadi. Birinchi marta Buyuk Britaniyada 2008-yilda UK Climate Act qonuni qabul qilingan. U qonun ko'p davlatlar tomonidan ayrim-ayrim kichik o'zgartirishlar bilan o'zini milliy qonunchiligiga moslashtirilgan. Bizada yana bir fan bor edi, Justice for Future degan, kelajak uchun adolat. Buyuk Britaniyada tushuncha bor, avlodlar o'rtasidagi adolatni ta'minlash aynan bu tabiiy resurslar va ularga toza muhitni qoldirish bilan bog'liq degan. Fanni juda qiziqish bilan o'rganganman. Bu yerda bizaga davlat dasturini shakllantirishda taklif so'raganda o'rganib chiqqanimda, bizada mana havo ifloslanishi haqida gapirdingiz, O'zbekistonda havo ifloslanishi bu faqat O'zbekistonda yuzaga kelmayapti, bu o'tuvchan jarayon, ya'ni chegaradosh davlatlarimiz bilan ham bevosita bog'liq. Lekin bu mintaqada, O'rta Osiyo mintaqasida aniq bir tuzilma yo'q ekan. Bu Yevropada bor, bu hattoki Afrikada bor, Pan Afrika tashkiloti bor, Afrika davlatlari parlamentlari a'zolari saylangan va Climate ularda qo'mita ko'rinishida tashkil qilingan. Shimoliy qutubda bor Nordic Council, bundan tashqari
Amerika bilan Kanadani o'rtasida joint commission tuzilgan 1991-yilda, keyin mana Qora dengiz bo'yi davlatlari o'rtasida bular o'tuvchi bir-biriga oqar chegaraviy transchegaraviy suvlarni boshqarish yoki iqlim bilan bog'liq muammolarni birgalikda hal qiladi. Chunki iqlim muammosi o'sha davlatda hosil bo'lmaydi. Shundan kelib chiqib taklif bildirdim. Ya'ni O'rta Osiyo davlatlari parlamentlari o'rtasida do'stlik guruhi tashkil qilinsin va birgalikda iqlim muammolariga qonuniy yechimlar izlab topilishi maqsad qilinsin degan ma'noda uni asoslarini ishlab chiqdim, xalqaro tajribani misol qilib ko'rsatdim. Va bu qonun hozir davlat dasturining 92-chi maqsadida o'z aksini topdi. Bu ishlar boshlangan, Oliy Majlisda ekologik fraksiya unga mas'ul bo'lgan, bundan tashqari Tashqi ishlar vazirligi mas'ul bo'lgan, o'zimizda taklif shakllantirilyapti, bu taklif konsepsiya ishlab chiqildi, o'zimizda chegaradosh davlatlar parlamentlariga taklif sifatida yuboriladi, ular tomonidan ma'qullangan taqdirda xalqaro tuzilma, parlamentar tuzilma tuziladi. Bu birinchi, aytaylik, men aytsam bo'ladi, takliflarim ijrosi. Bundan tashqari hozirgi kunda o'zim davlatlarni o'rganib chiqyapman. Qonunchilik sohasida qaysi davlatlar iqlim muammosiga kurashishda oldinroq boshlagan va ko'proq natijaga erishdi degan ma'noda bunda Xitoy ham juda namuna bo'ladigan davlat. Xitoyda 1980-yillardan boshlangan. 80-yil muammolari uchun emas, 2000-yil, 2020-yil, 2050-yilgacha bo'lgan davlat dasturlari qabul qilingan. Davlat dasturlari qabul qilinishi bilan birgalikda uni ijro etish uchun moliyaviy tizimlar, mexanizmlar o'sha paytda mustahkamlab qo'yilgan. Har yil qancha pul ajratamiz bu dasturni amalga oshirish uchun yoki kim nazorat qiladi? Ularda State Council davlat kengashi tuzilgan, monitoring qilib borish uchun davlat kengashi aytaylik tegishli ijro organlari rahbarlari mas'ul qilib qo'ygan. Har yili uchun har 5 yilda alohida dastur ishlab chiqarilishi, uni monitoring qilinishi faqatgina iqlim muammosi emas, unda cho'llashni oldini olish uchun alohida dasturlarni o'rganib chiqdim va bizaga implementatsiya qilsa bo'ladigan jihatlarni o'rganib takliflar kiritdik. Hozirgi kunda ko'rib turibmiz, Xitoy, aynan Xitoy cho'llashni oldini olishga qaratilgan siyosatda yetakchi davlatlardan va buni muvaffaqiyatli uddalayapti. Tuproq degradatsiyasini oldini olish, hattoki yana bir meni hayron qoldirgan jihati Xitoyda ko'rdim, ekin maydonlarini o'rmon xo'jaligiga o'tkazish siyosati ancha oldin bo'lgan ekan. Ekin maydonlarda daraxt ekkan va o'rmon xo'jaligiga qo'shgan, shu orqali o'sha hududda cho'llashishni oldini olgan. Men o'ylayman, O'zbekistondagi havo ifloslanishi bu yechimini topadigan muammo, chunki Yevropada hozir havo toza, to'g'rimi? Lekin Yevropada tarixini, rivojlanish tarixini, sivilizatsiyasini o'rgansak, ularda ham rivojlanadigan payti aynan ko'mirga asoslangan energetika manbalari bo'lgan. Hozir ular rivojlanib bo'ldi, atom elektrostansiyasiga o'tdi. Endi ko'mirdan foydalanadigan davlatlarni tanqid qilyapti. Lekin ular ham Britaniya 1864-yilda bitta sanoat inqilobi bo'lgan, adashmasam. Shunaqa, keyin mana Buyuk Britaniyada aynan rivojlanadigan payt Yevropada, hozir mana atom elektrostansiyalari eng rivojlangan davlat Fransiyada ham ko'mirdan maksimalni foydalangan, chunki ko'mir eng arzon. Hozir ular ko'mirdan foydalangan davlatlarni maksimal tanqid qilyapti, kerak bo'lgan joyda sanksiyalar qo'llayapti. Chunki juda katta ozon layer qatlamini yemirilishiga olib keladi, havo ifloslanishiga olib keladi. Bu ko'mirdan kechish siyosati hamma davlatlarda bor, lekin yildan yilga nima deydi, bosqichma-bosqich o'tiladigan jarayon. O'zbekiston ham bu yashil energetika siyosatini nima desam bo'ladi, birinchilardan, ildam davlatlardan olib boradigan davlat, lekin iqlim o'zgarishi faqat O'zbekistonni to'la rivojlanishi bilan hal bo'lmaydi bu. Chunki o'tuvchan jarayon, boshqa davlatlardagi holatni yaxshilanishi bilan bevosita bog'liq. Dunyoning eng katta ifloslovchi davlatlarini bilamiz, Botir aka, bu Amerika, Xitoy, Rossiya, Hindiston, Pokiston. Bular global nima deydi, climate changega eng katta hissa qo'shuvchi, zaharlovchi davlatlar statistikadan o'rganadigan bo'lsak, O'zbekistonda undagi hissasi juda kichina. Bu degani O'zbekiston chora ko'rmasa ham bo'ladi degani emas, lekin o'sha davlatlarda iqlim o'zgarishiga bo'lgan siyosatini keskin o'zgartirishi ko'proq natija beradi butun dunyoning iqlimini yaxshilanishiga. Biz bilamiz, xalqaro shartnomalar qabul qilingan iqlim o'zgarishini yaxshilash, uni sekinlashtirish, global isishni oldini olish bo'yicha namunaviy shartnomalardan biri bu
Paris Agreement dedi, Paris bitimi. Paris bitimini qabul qilinishda qaraydigan bo'lsak, sal kengroq javob beraman. Amerika birinchilardan bo'lgan qabul qilinishga boshqalarni targ'ib qilgan, boshqa qabul qilingandan keyin 2 yil o'tib Amerika uni denonsatsiya qilgan. Chiqib ketgan. Uni Amerikaning prezidenti intervyu bergan, ya'niki bu bitimda qolishimiz Amerikani iqtisodiyotini xavfga soladi degan. Chunki unda bitimda sanoat zonalarini to'la transformatsiya qilish ko'zda tutilgan, isitishni 90-yillarga qaytarish nazarda tutilgan, uni amalga oshirish juda katta iqtisodiy xarajatlarni talab qiladi. Iqtisodiy xarajatlarni bitta sohaga rivojlantirish bilamiz, boshqa sohani rivojlanishini sekinlashtiradi. Uni ijrosi O'zbekiston va boshqa rivojlangan yoki boshqa o'zimiz kabi davlatlarda harakati bilan yechiladigan masala deb o'ylayman. Rahmat kattakon. Mana boya mavsumni gapirdilar bizni Adliya vazirligida svetlarni o'chirib yurishadi keraksiz payt deb. Qisqacha bu haqda ham gaplashsak, mana sizlar barchalaring xorijda o'qib kelgansizlar. Men eshitishim bo'yicha o'sha rivojlangan mamlakatlarda kommunal to'lovlar juda ham qimmat ekan, shuning uchun odamlar maksimal darajada gazlarini o'chirib, svetlarni o'chirib boshqa kommunal to'lovlarga ham juda ham qimmat pul to'lashar ekan. Shu haqida ozgina ma'lumot bersangiz. Shunda haqida aytishim mumkin. Mana masalan Buyuk Britaniya misolida chiqindilarni shu qayta ishlash bo'yicha ham ularda tajribasi bor, juda ham rivojlangan. I odamlarni o'zi ham chiqindilarni shu sortirovka qilib, ya'ni plastik masalan mahsulotlarni alohida, shishani alohida, temir bo'lsa alohida, qog'oz bo'lsa alohida, hammasini ular shu kategoriyalarga bo'lib shu chiqindilarni qayta ishlashga shunaqa topshirishadi. Ya'ni bu yerda shu odamlarni o'zini ongida ham shu narsa shakllanganki, shu iqlimga qanchalik mani zararim kamroq tegsin, nima qilsamki man shu ozon qamplamini masalan kamroq shikastlashtiramiz, nima qilsamki man kamroq gaz yoqsam, nima qilsamki kamroq tok yoqamiz deb aytadi. Misol uchun bizga yotgan yotoqxonada mana Buyuk Britaniyada kechqurun mana atopleniya yoqiladi, ertalab o'chardi. Sababi ertalab biz nonushta qilamiz, ketamiz o'qishga. Uyda hech kim bo'lmaydi. Isitish tizimi kim isitadi? Hech kim odam bo'lmasa. Bizni aylanib yotaveradi, keyin undan keyin pulga kelganda nimaga men buncha pul to'lashim kerak degan. Shunaqa. Mana bu bitta misol. Isitish tizimi kun bo'yi o'chadi, yana kechqurun o'rtacha 5-6larda ketamiz. Uni ham o'zimizga har bitta xonadon alohida belgilaydi, o'zi nechida kelishini. Misol uchun kimdir vaqtliroq keladi, kimdir kechroq keladi. Shuni belgilab qo'yadida, yo'q paytida yonib yotmaydi. Keyin kechasi bilan yog' to'liq bo'lmaydi. Masalan, 2 soat isitadi, sal soviydi. Yana isitadi. Ya'ni bu havo haroratidan o'sha maksimal daraja belgilanadi, shunga qarab moslashtirib o'zi isitib yuradi. Ya'ni aqlli tizim joriy etilgan. Suvda ham, misol uchun ko'chada shlangda ko'chaga suv sepish umuman mumkin emas, agarotga boshqa umuman sepish mumkin emas. Endi narxlar o'z-o'zidan qimmat haqiqatdan ham. Suv xarajatlari, keyin svet, gaz hammasi haqiqatdan qimmat va hamma o'sha uydagi va korxonalardagi isitish tizimlari ham hammasi tejamkor. Tokni juda ham zo'r tejaydi. Endi mashinalarga keladigan bo'lsak ham, u yerda ham shu yoqilg'ini tejaydigan texnologiyalar joriy etilgan. Ko'p avtobus dizmi, avtotransport vositalari hammasi shu tokka, ya'ni muqobil energiyaga o'tkazilgan. Har tomonda aholisi, demak, jamoat transportdan foydalanishdan uyalmaydi. Shunaqa. Bizda juda ham bir nima desam, qo'pol tushuncha bor. Avtobusda yurishlik o'zini xuddi kambag'alligini bildirishdek gap. Bir kun do'stlarimga telefon qilyapman. Chilonzor metrodan chiqib, tezroq borishim kerak. O'sha yerda birga o'tirmoqchi edik, suhbatlashib. Qayerdasan dedi. Avtobusda kelyapman. Shunchalik bir ensasini qotib, voy, avtobusda kelyapsanmi? Haliga o'zini kamsitilgandek his qilyapti. Bu normal holat. Avtobusda yurish to'g'rimi? Shunaqa, endi yirik megapolislarda avtobusdaman deyishga xijolatdan bo'lasizmi? Shu muhit uchun. Albatta. Yirik megapolislarda jamoat transporti bilan harakatlanish bu nafaqat oddiy hol, balki bu afzallikdir. Sababi
mana A nuqtadan B nuqtaga mashinada borsangiz, bu sizda o'rtacha misol uchun London misolini oladigan bo'lsak, 1 soat vaqt ketsa, lekin siz agar metroda borsangiz, bu yarim soat 40 minut vaqtingizni oladi. O'shaning uchun demak, Toshkentdagi probkalar u yerlarda probkacha deb atalar ekan. Ha, shunday, xuddi shunaqa bo'ladi. O'shaning uchun bu borada biz haqiqatdan ham shu tajribani ham o'rganishimiz kerak. Jamoat transportidan foydalanish. Undan tashqari velosipedda ko'p harakatlanadi. U davlat idorasida rahbar bo'lib ishlaydimi, vazir bo'lib ishlaydimi, yo'q o'sha parlament a'zolari. Parlament a'zosi bo'ladimi? Oddiy velosipedda, avtobusda yuradi. Men o'zim mana o'qiyotgan paytimda meni shunaqa baxtga mana Buyuk Britaniya bosh vazirini ko'rish baxtiga sazovor bo'lganman. U ham piyoda yurgan bo'lgan aslida. Janob Jonson velosiped haydab qoladi bog'larda. Shunaqa, shunaqa. Endi men velosipedni ko'rmadim, lekin piyoda edi. I oldida unaqa otsepleniya yo'q. Просто bordik oldiga, so'rashdim men. Shunaqa baxtga sazovor bo'ldim. Stipendiya mana bizga stipendiat bo'lish yana bir mana nima deydi, xursandchiliklardan biri. Mana Buyuk Britaniyaning bosh vaziri, bosh vaziri degani u yerda birinchi odam degan. Ha, parlament boshqaruvi u yerda. Maftuna, siz fikrlaringizni eshitsak bu borada, marhamat. Kommunal to'lovlar, jamoat transporti, u yerdagi narx-navolar. To'g'ri aytasiz, bu albatta birinchi navbatda moliyaviy jihatdan ham undaydi odamlarni. Lekin men bugun mana aytib o'tgandim, shu aqlli tartibga solish deganda, u yerda Londonda ancha yillardan buyon shu odamni xulq-atvordan kelib chiqib, shunaqa mexanizmlar ishlab chiqiladiki, siz o'zingiz bilmagan holda o'sha to'g'ri harakatni amalga oshirasiz. Bu nudge deb nomlanadi, turtki berish. O'sha misol uchun chiroqni o'chirgich qayerda joylashish kerak, siz unutmasdan o'chirib ketishingiz uchun. Endi kichkina misol. Aytmoqchimanki, bir tarafda moliyaviy jihatdan undan bo'lsa, motivatsiya iqtisod qilishga, ikkinchi tarafdan siyosat ham shunaqa ishlab chiqiladiki, siz o'zingiz bilmagan holda o'sha ishni amalga oshirasiz. Transportga kelsak, ularning siyosatida mana bizda bilamiz, ko'p bir necha marta yo'llarni kengaytirish bo'ldi, yo'llarni rivojlantirish. U yerda esa yillar davomida yo'l o'zgarmaydi. Ular o'zining siyosatida allaqachon belgilab qo'yishganki, biz yo'llarni kengaytirmaymiz, bu yechim emas deb o'ziga belgilab qo'ygan. Va shuningdek, o'sha avtomobillarning sonini kamaytirishga qaratilgan choralar ham ko'rilgan. Londonning markazida misol uchun, agar avtomobil bilan kirsangiz, kun davomida qaynadir miqdorda to'lov qilishingiz kerak. Bu ham sizni ya'nida o'sha ko'proq avtomobildan ko'ra jamoat transportidan foydalanishi afzalroq deb albatta bu fikrga men ham qo'shilaman. Bizda endi hatto maktab direktori ham jamoat transportiga kelish u bir qanaqadir isnod narsadek qabul qilinadi-da. Voy, maktab avtobusda yuribdi. Maktabimiz direktori avtobusda keldi-ya deb haligi bir nima deydi, bir pastroq ko'rishmi, nima deydi? Qabul qilish qiyinroq bo'ladi. Odatda albatta, albatta. Lekin bu normal holat. Mana ko'ramiz ijtimoiy tarmoqlarda, aynan ko'zim bilan ko'rmaganman, yo'q-ku, sizlarga o'xshab. Milliarder insonlar, milliardlab dollarlar puli bor, katta-katta korporatsiyaning egalari, Amerikani ijtimoiy tarmoqlar bemalol metroda sumkasini taqqan, birovga e'tibor ham bergan edi uni milliarderligiga. Marhamat. Elektr energiyasi narxlari qimmatligi men ham Yevropaga borguncha bilmaganman, borib ko'rib hayron qolganman haqiqatda. Va bu odatiy holat ekan. Buyuk Britaniyada odatda aytadigan bo'lsam, bir ishchini oyligini 25% atrofidagi kommunal to'lovlarga kamida ketadi qimmat. Va qimmatligi o'zimiz elektr energiyasi ishlab chiqarish qimmat, bizada arzonligi arzon deb aytan sababi, 1 kilovatt elektr energiyasini ishlab chiqarish tan narxi 1000 so'mga tushadigan bo'lsa, hozir aholiga 450 so'mdan sotiladi bu 200 kilovattgacha iste'mol uchun. Shuning ravishda ishlab turiladi. Ishlab turiladi davlat tomonidan. Davlat tomonidan budjetdan nima kompensatsiya puli ajratib berilib, o'zini o'zi qoplab ishlab keladi. Budjetdan siz bilan men to'lagan soliqlar baribir o'sha elektr energiyasiga to'lamay kam to'laganligimiz bizga to'lagan soliqdan qoplanadi. Qoplanadi xolos, u sohani rivojlanmaydi. Rivoj soha rivojlanish uchun plusga kirish kerak, foydaga kirish kerak. Biz bilamiz, mana shaharlarda ham, qishloqlarimizga borganimizda ham simyog'ochlar yoki umuman elektr quvvatini uzatib beruvchi simlar eskirgan. Hozirgi kunda yangilanish qadamma-qadam boshlandi, lekin shu paytgacha eskirib ketgandi. Elektr energiyasini ishlab chiqarish stansiyalari
gazlari juda eski holatda bo'lgan, buni statistikalari ham chiqarildi, 30-40 yil oldin qurilganligi. Aytmoqchi bo'lganim, elektr energiyasi narxi o'zini tan narxidan past bo'lar ekan, u soha plyusga kirmaydi. Qachongacha davlat byudjetdan kompensatsiya olib yashaydi? U kompensatsiya faqat uni yurib turishi uchun ajratiladi, rivojlanishi uchun emas. Yevropada o'zini tan narxiga plyus qo'yib sotiladimi? Daromadga kiryaptimi, u soha rivojlanib boryapti, qayta tiklash energiyasiga o'tyapti, innovatsiyalar qilyapti, dengiz sathiga panellar o'rnatib, tebranish natijasida elektr energiyasi ishlab chiqarilyapti. Biz parlament tadqiqotlari institutida dunyo parlamentlarini, rivojlangan parlamentlar tomonidan qabul qilinayotgan qonunlar doimiy o'rganib boramiz. Mana shu hafta men kecha o'rgandim, Estoniya parlamentida qayta tiklanish energiya to'g'risida qonun loyihasi ikkinchi o'qishda qabul qilindi. Unda aynan dengiz sathida elektr energiyasini olish ko'zda tutilgan. Bu keyingi yildan ijro qilinadi. Shu sohada tadqiqotlar o'tkazilyapti, soha rivojlanyapti, chunki u foydaga kiryapti. O'zbekistonda ijtimoiy tarmoqlarda ko'ramiz, 200 kilovatt limit qo'y limit deb qaralyapti. Bu 200 kilovattgacha 450 so'm o'zining tan narxidan 2 barobar arzonda sotib bera olyapti va undan keyin yana tan narxiga yaqinlashtirilgan narxda 1000 kilovattgacha sotilyapti. Bu chegaralovchi limit emas. Tizimni foydaga kirishi uchun aqlli qo'yilgan tizim deb o'ylayman. Bu faqat Buyuk Britaniyada emas, boshqa Yevropa davlatlaridan kelgan kursdoshlarim bilan ham gaplashganimda Buyuk Britaniyadan ham ularda qimmatroq ekan elektr energiyasi va boshqa kommunal to'lovlar. Albatta, buni sun'iy ushlab turish albatta bu ham yechim emas, foydasiga sotish kerak. Yana o'shanda butun respublikada elektr energiyasi bo'ladi. Misol uchun men tug'ilib o'sgan qishloqda, nima deydi? Farg'onani Bog'dod tumanida yoz kunlari 3-4 soat svet o'chadi, qish kunlari deyarli simlarni uzib o'rab qo'ysa ham bo'ladi, chunki baribir svet yonmaydi. Sutka davomida 1 soat ham svet bo'ladi. Hozir ham shunaqami? Hozir ham shunaqa, hozir ham shunaqa. Umuman seli tuman. Tuman emas, yon atrofimizdagi tumanlar, Buvayda, Uchko'prik, Bog'dod, Dirish, hamma-hammasi shunaqa, faqat katta shaharlarda svet o'chmaydi. Qish kunlarida, o'qishloqlarda ilohiy kun sifatida qaraladigan kun bor, bu yangi yil. Shu kuni svet o'chmaydi. Qolgan kunlar deyarli 1 soat ham svet yonmaydi. 24 soat davomida svet yo'q. Botir aka, buni yana bir tabiat bilan bog'liq masalasi bor. Ko'p Yevropa davlatlari suv energetikasidan, shamol energetikasidan foydalanishi mumkin, lekin O'zbekistonda suv energiyasi yo'q. Faqatgina solnichli panellardan foydalanadi. Solnichli panellar ham juda katta xarajat talab qiladigan soha. O'zbekiston juda katta investitsiya kiritayapti. Lekin bizada mana oqar suvlardan olish, elektr ishlab chiqarish ko'pincha bu bahorda oxiri, yoz muddati va sentyabr oylari misolda to'g'ri keladi va o'sha davrda ko'rsak, aholini uzluksiz elektr energiyasini ta'minlash juda ham muvaffaqiyatli amalga oshiriladi. Qish mavsumi kirib kelishi bilan oqar suvlar nisbatan kamayadi, o'sha GESlarda ishlab elektr ishlab chiqarish sig'imi keskin tushib ketadi. Bu tabiat bilan ham bog'liq jihatlari juda ko'p. Albatta, endi meni taklifim shu suvni ushlab turmasdan foydasiga sotib, sohani rivojlantirish kerak. Buni qachongacha suvni ushlab turish mumkin, to'g'rimi? Yana bir savolim, endi bu hammaga umumiy savol. Siz ishlab turgan tashkilotda, xorijiy hamkorliklarda sizni rolingiz qanaqa bo'lyapti? Marhamat, Maftunadan boshlaylik. Rahmat savolingiz uchun. Bizni sohamiz yangi institut bo'lgani uchun, yangi O'zbekiston uchun tizim bo'lgani uchun bizda xorijiy hamkorlik juda ham muhim o'rin tutadi. Misol uchun biz mana fevral oyida Finlyandiyaning Helsinki universiteti bilan hamkorlikda ish boshladik. Bu aynan bizni sohamizda tartibga solish ta'sirini baholashda kadrlarni tayyorlash masalasi. Bunda yuridik universiteti ham qatnashadi. Biz hozirda aynan ular bilan shu loyihani olib boryapmiz. Qanaqa dasturlar ishlab chiqish, biz qanaqa kadrlar tayyorlashimiz kerak. Chunki bu yerda nafaqat huquqni sohasini biladigan, balki iqtisodchilar hamda tahlilchilar kerak bo'ladi. Shu borada ish olib boryapmiz. Shuningdek, bizda tizimlashtirish yo'nalishimiz bor Adliya vazirligida, bu shu qonunchilik bazasini ixchamlashtirish va qulaylashtirish deganda. Bunda Yevropa ittifoqining Twinning proyektini boshlash arafasidamiz. Bunda ham o'z hissamni qo'shib kelmoqdaman. Biz o'sha xorijiy ekspertlar bilan birgalikda biz qonunchiligimizni tahlil qilib, o'sha yana biz boshlagan ishni birgalikda davom ettirish maqsad qo'yganmiz. Marhamat, Diyorbek. Yaqinda siz xorijga borib keldingiz, adashmasam. Maktabgacha ta'lim vazirlari bilan. Biz katta delegatsiya safida bordik. Demak, xorijiy hamkorlikda siz aktivsiz hozircha. Shunaqa, endi mani ish faoliyatim bevosita xalqaro reytinglar bilan bog'liq bo'lgani uchun
Men doimiy ravishda shu bizning xorijiy hamkorlarimiz bilan muloqotda bo'lib turaman va bugungi kunda mana Buyuk Britaniyada o'qiganim vazirlikning shu xalqaro hamkorligini va shu oliy ta'lim tizimimizni xalqaro hamkorligini rivojlantirish uchun qo'limdan kelgancha yordam beraman va o'sha yerda ortilgan shu yangi tanishlarimni, shu universitet vakillarini bizni oliy ta'lim muassasalari bilan bog'lab berishga, hamkorlik yo'lini qilishga, xorijiy professor o'qituvchilarni jalb qilishga, xorijiy talabalarni jalb qilishga, ham mualliflikda maqolalarni yozishga men shu o'zimizni oliy ta'lim muassasalarimizga ko'mak berib kelyapman. Endi vazirlikni mana yuqorida aytganingizdek mana yaqinda xizmat safariga bordik Buyuk Britaniyaga. Biz butun jahon ta'lim forumida qatnashdik. U yerda shu 100 dan ortiq davlatlardan shu vazirlar, ta'lim vazirlari borishgan edi. U yerda biz shu sohaga doir shu tajribani o'rgandik. Biz YouTube shu xalqaro tashkilotlar bilan muloqotlar o'tkazdik. Reytingda yuqori o'rin egalovchi universitetlar bilan ham muzokaralar o'tkazdik. Shu o'rinda men xorijda o'qiganim menga albatta yordam beryapti. Endi til bilishim bu o'z o'rnida, balkim shu xorijda o'qiganimda o'sha yerda shu xalqaro tadbirlarda, konferensiyalarda ishtirok etganim ham bugungi kunda yordam beryapti va shu o'rinda yana bir aytmoqchimanki, aynan shu xalqaro reytinglar ham bizni ta'lim tizimimizni rivojlantirishga yordam beradi. Ya'ni qanaqa yo'lda? Bu to'g'ridan-to'g'ri reyting bizga nima beradi degan savolga ham bu javob bizni mana tizimimizni xorijdan turib xolisona baho beradi. Ya'ni shu reytinglar bilan biz ishlashni boshladik. Bu ham xalqaro hamkorlik. Undan tashqari bu bizni tizimimizni jahon standartiga moslashtirishga yordam beradi. Endi men ma'lumot uchun yana bir yangilik. Sizni aynan sizning rolingiz qanaqa bo'lyapti bu xorijiy hamkorliklarda? Endi meni rolim bu yerda mana xorijiy tilni bilaman. Menga misol uchun tarjimon kerak emas. Men email yozishni bilaman. Tadbirga boraman. Bemalol to'g'ridan-to'g'ri shu rahbarigami yo shu bizga yo'nalishimizga qiziq bo'lgan odamni oldiga bemalol bora olaman. U bilan gaplasha olaman. Biz vizitkamizni almashamiz. Ishxonaga qaytaman. Bizni hamkasblarimizga shunda email yozib hamma masalalarni yo'lga qo'yib beraman, ular davom ettirsa bo'ldi. Ya'ni shu menda Buyuk Britaniyada o'qiganimda shunaqa bizda nima deydi, tajriba shakllanganki, elektron manzil orqali biz muloqot olib borardik professor o'qituvchilarimiz bilan. Bizda bu narsa baribir ham ko'proq bir Telegram, telefon, SMSga ko'proq bog'langan, lekin xorijda hali ham elektron manzil bilan, elektron pochta bilan foydalanadi. Albatta, elektron pochta haftan xoli. Ha, o'shaning uchun bu nuqtai nazardan menga osonroq ular bilan til topish. Buyuk Britaniya misolida aytadigan bo'lsam, men o'zim Buyuk Britaniyada o'qigan bo'lsam, u yerda misol uchun ta'lim ularni vazirligi bo'ladimi, British Council, Britaniya kengashi bo'ladimi, boshqa yirik shu ta'limga ta'lim sohasida ishlaydigan tashkilotlar bilan men bilan shu til topish oson bo'ladi. Sababi men u yerda o'zim yashaganman, u yerdagi sharoitni bilaman. Shu nufuzli oliy ta'lim muassasasida o'qiganman. Shunaqa bir qiziq voqea bo'ldiki, biz shu Pearson tashkiloti bilan muzokaralar o'tkazdik. Ularni shu vitse-prezidenti men bilan bitta universitetda o'qigan ekan. Endi shu muzokaralarda ham shu narsa bilindi. Muzokaralarimiz ham odatda bir hech qanaqa kelishuv yo'q, prosta tanishuv, uchrashuv edi. Lekin shu narsa bitta universitetda o'qiganimiz sababli bizda shunaqa do'stona muloqot shakllandiki, qaysi kampusda bo'lgan, qaysi binoda o'qigan, qaysi shu yotoqxonada turgan, shularni borib gaplashib ketsak, u bo'lmasa u odam katta bir xalqaro tashkilotning rahbari, lekin shular bilan bitta stolda o'tirganimizda mana shunaqa do'stona muloqot boshlanib ketdi. Va natijada bizda shu tashkilot bilan hamkorlikda professional ta'lim tizimini xalqaro standartlarga moslashtirish bo'yicha biz kelishuvga erishdik. Ular, ya'ni ularni ekspertlarni jalb qilgan holda mana ular xudo xolasa iyun oyida oxirida kelishadi va biz hamkorlikda bizni professional ta'lim tizimimizni rivojlantirishga kelishib oldik. Ya'ni shu xalqaro tadbirlarda ishtirok etish bu bizni nima deydi, nufuzimizni oshirishga
yordam beradi. Mana yana bir ma'lumot uchun aytib o'tmoqchiman. Biz 10-13 iyun kunlari Tailandning Bangkok shahriga delegatsiya yuboramiz. Delegatsiyamizda 10 ta oliy ta'lim muassasalaridan iborat shu pavilyon tashkil qilamiz. Ya'ni bizni oliy ta'lim muassasalarimiz u yerda shu ko'rgazmada o'zlarini shu oliy ta'lim tizimida olib borayotgan islohotlar, universitetni yutuqlari haqida shu xalqaro hamjamiyatga yoritishadi. Bu ham mana reyting tashkiloti bilan hamkorlikda qildik va shu loyihani tashabbuskori o'zim bo'ldim. Bu misol uchun aynan O'zbekiston pavilyoni boshqa sohalarda qilingan, lekin ta'lim sohasida hali qilinmagan edi. Mana shuni ilk marotaba biz buni tajriba sifatida buni bu yil boshladik va bu o'ylaymanki o'z natijalarini yaqin kunlarda beradi. Rahmat Diyorbek, marhamat Samandar aka, sizni eshitsak. Xalqaro hamkorlikda sizning rolingiz qanaqa bo'lyapti? Aynan Oliy Majlis uchun. Bizada o'zim ishlayotgan bo'lim ham aynan xalqaro bo'lim. Bunda xalqaro munosabatlarni shakllantirish ham o'z ichiga qamrab oladi, xalqaro qonunchilikni o'rganish ham. Birinchi kelib ish boshlaganimda Koreyani Parliament Research Service bor, muloqot o'rnatish topshirig'i berilgan. Parlamentini bilamiz, Janubiy Koreyaniki juda rivojlangan, qonunchilik sohasi juda munosib, o'z o'rniga ega. Yo'l xaritasi ishlab chiqib, uni kelishish vazifasi berilgan va uni muvaffaqiyatli bajarganmiz. Hozirgi kunda Janubiy Koreya bilan ikki tomonlama harakatlar dasturi shakllantirildi, tasdiqlandi va O'zbekistonda o'zimizni tashkilotimizdagi tadqiqotchi olimlar Janubiy Koreyaga borib, ularni amaliyotini o'rganishga kelishildi. Bundan tashqari Koreyani bilamiz, har yili bir marta avgust-sentyabr oylari Osiyo parlamentlarini vakillarini chaqirgan holatda konferensiya o'tkazadi, xalqaro konferensiya. Xalqaro konferensiyalarga ham ishtirokimiz ta'minlash kelishildi. Bundan tashqari yaqinda yana Janubiy Koreyada tadqiqotlar instituti bor ekan, aynan O'rta Osiyo mamlakatlarini o'rganar ekan. Ular bilan kelgan olimlari bilan memorandum imzolashga kelishib oldik. Bu vazifa yuklatildi menga. Ular o'rgangani kelgan, yaqin kelajakda, yaqin oylarda Janubiy Koreyani prezidentining O'zbekistonga tashrifi rejalashtirilgan. Shundan kelib chiqib O'zbekistondagi holatni, bizlarga qanday hamkorliklarni talab qilsa bo'ladi yoki bizlardan ular so'rasa bo'ladi, shu nuqtai nazardan o'rganish kelgan olimlar guruhi bilan uchrashdik. Ular bilan ham o'ylayman hamkorligimizni poydevori memorandum imzolash tashkilotimizni rivojlanishi, ular uchun ham qandaydir yangiliklar uzatishimizga asos bo'ladi. Hozir yana bu aynan o'zim tashabbus qilib o'rganyapman. Yevropa parlamentini bilamiz, butun Yevropa davlatlaridan saylangan a'zolar birgalikda faoliyat yuritadi va Yevropani siyosatda muhim tashkilot hisoblanadi. Ularni parlament tadqiqotlari markazi bor, u Londonda joylashgan. Ular bilan ham ikki tomonlama teng munosabatlarni o'rnatish va o'zimizdagi olimlarni ularga amaliyot stajirovka amaliyotni qilib kelish uchun jo'natish masalalarida o'rganishni boshladim. Bu yaqin oylarda bu borada ham munosabatlarni yo'lga qo'yamiz. Men o'zim shu xalqaro munosabatlarni o'zimiz tashkilotimizda rivojlantirishda hissa qo'shishayotganim o'zim bu faoliyatimga ko'proq e'tibor berishimga, ko'proq o'z ustimda ishlatishimga motivatsiya beryapti. Albatta, rahmat. Marhamat, vaqtni siz fikrlaringizni eshitamiz. Ana undan keyin so'nggi savolimiz beramiz. Marhamat. Diyorbek aytganlaridagi, menimcha aynan shu til bilishimiz man bo'limim xalqaro hamkorlik to'g'risida emas, to'g'risi, lekin aynan o'zimizni yo'nalishda ham biz alohida loyihalarni yoki qanaqadir grantlarni jalb qilib qandaydir loyihalar qilishga harakat qilamiz. Bunda ham albatta yana shu til bilishim orqali va o'sha kerakli mutaxassislarga murojaat qila olishim va bundan tashqari bizni sohada o'sha xalqaro standartlarni o'rganish va ularni tatbiq qilishda mana misol uchun OECD butun rivojlangan davlatlar uchun o'sha standartlarni belgilaydi bizni sohamizda va shu standartlarni o'zimizga tatbiq qilish, ular ham bizda hozirgi kunda O'zbekistonni monitoring ham o'tkazishyapti, ularga shu ma'lumot yetkazish va O'zbekistonni o'rnini yaxshilash bo'yicha ishlar olib boryapman. Shuningdek ularni tajribasini o'rganib
xorijga mana shu Buyuk Britaniyaga ham tashrif qilganmiz, chunki ular shu OECDni yanaki o'rganishlari bo'yicha ular eng yetuk tajribaga egaligi uchun biz Buyuk Britaniyaning tajribasini yaqindan borib o'rganganmiz. Bu uchun ham ketishimdan oldin ham bu borada ishlaganman. Bir yil davomida ular bilan shu yozishib, buni qanaqa qilib tashkil etsak bo'ladi, bizni ham bunda o'zimizni Buyuk Britaniyadagi pastorsamiz ham bizga yordam ko'rsatganlar. Shunday loyihalarni amalga oshirib kelmoqdamiz. Ko'pincha shu metodik jihatdan o'zimizning metodik bazamizni shakllantirish va uni samarasini oshirish. Rahmat barchaga. Endi so'nggi savolim. Endi bu barcha uchun umumiy savol. Marhamat. Samandaraga Elyurt umid jamg'armasi sizga nima berdi? Elyurt umid jamg'armasi bizlar bilamiz chet elda o'qitadi, chet elda o'qib kelish imkoniyatini berdi. Bu menga eng asosiy bergan narsasi demayman, chunki chet elga borib yashaganimda, o'qiganimda ko'rdim, menda ko'proq O'zbekistonga bo'lgan vatanparvarlik hissi juda ham kuchaydi. Chet elga borib o'qiganingizda o'zbeklarda O'zbekiston jamiyatining o'rnini juda chuqurroq tushunasiz va vatanparvarlik ruhingiz oshadi. O'qib yurganimda kelib O'zbekistonda rivojlanishiga kichkina bo'lsa ham hissa qo'shish eng asosiy maqsadimga aylandi. Qaytib kelganimda ko'pchilik tanishlarim savol berganlar ham bo'ldi. Buyuk Britaniyaga ko'pchilik keta olmaydi, sen nimaga qaytib kelding degan ma'noda. Albatta, bunda qaytib kelish talabi, O'zbekistonda 3 yil ishlash talabi Elyurt umidniki bor, lekin u talab uchun emas, balki aynan O'zbekiston uchun qaratilgan maqsadlaringiz kuchayishi, rivojlanishida o'zingizni rolingizni oshishini istashingiz, o'zingizni sizga kiritilgan investitsiyani aytaylik karalari bilan qaytarish maqsadingiz yuzaga kelar ekan. Mana shu maqsadga men erishdim. Rahmat kattakon. Marhamat. Elyurt umidi bu men uchun endi albatta o'sha orzuimni ushalishiga, o'sha global bilim va ko'nikmalarni egallashga, professional rivojlanishimga albatta hissa qo'shdi, lekin eng asosiysi biz xuddiki mana yoshligimizda ota-onamizga tayansak, men uchun hozir shu jamg'arma ham tayanchga aylandi. Bu qanaqadir bir yillik yoki to'rt yillik huquqiy munosabat emas. Bu doimiy o'sha bizni O'zbekistondagi yetuk salohiyatga ega yoshlarni bir a'zosi bo'lish va ular bilan birgalikda mana bizda hozir eng boy inson kim? Ma'lumotga ega inson deymiz. O'sha ma'lumot almashish, bilim almashish. Shuningdek, men shu o'ylayman, menimcha har bitta talabada shu hissiyot bo'lgan, hali natijalar chiqmagan, lekin qo'lingizda o'sha universitetga qabul qilingan xat bor. O'shanda siz o'ylaysiz, men nima qilsam ekan? Albatta, bu orzuimdagi dargoh o'sha yerda borib o'qishim kerak, lekin shu g'olib bo'la olarmikanman, shu stipendiyani qo'lga kirita olarmikanman, agar bo'lmasa nima qilishim kerak, qanaqa ketsam ekan deb o'ylardim. Hozir shuni anglab yetyapmanki, agarda o'zim ketganimda har bir jarayon men uchun 10 barobar qiyin bo'lar ekan. Hattoki o'sha viza topshirish jarayonlari ham men uchun juda yengil va oson bo'lgan xarajatlarsiz, chunki bizni mana bu jamoamiz bor, har bitta stipendiat bir-birimizni tanimasak ham o'sha guruhimiz bormi, kim nima savoli bilan murojaat qilgan bo'lsa bir-birimizga yordam beramiz. Bu albatta mana misol uchun olaylik, boshqa talabalarni xorijga ketayotgan, ular hammasi o'sha konsalting firmasiga qanchadir pul sarflab ketishadida. Bu ham oson jarayon emas demoqchiman. Va har bitta etapda o'sha yashab yurganimizda ham doim jamg'arma tomonidan bizni hol-ahvolimizni so'rab, bizga qanaqadir nimadir muammomiz bormi, yo'qmi. Hattoki qaytib kelganimizdagi hozirgacha ham so'rab turishadi. Shuning uchun aytaman, bizni bu xuddi ota-onamizdagi tayanchimizga aylanib qolgan, men o'ylayman. Ham bizni birinchi shu umidchilarimizni misolida ham biz hozirgi kunda kelajagimga men ishonchim komil, chunki men o'sha Elyurt umidi stipendiatiman. Rahmat. Diyorbek, sizni eshitamiz. Juda ham shu to'g'ri fikrlar aytildi. Endi o'zimdan qo'shimcha qilib shuni yana ta'kidlamoqchimanki, meni hayotimda ham jamg'arma katta o'zgarishlarga sabab bo'ldi. Tubdan bu hayotim o'zgarib keyingi bosqichga o'tishga sabab bo'ldi desam, bu ham haqiqat bo'ladi. Sababi meni moliyaviy imkoniyatim xorijda o'qish uchun yetmas edi. Biz endi oddiy oiladan o'sganmiz, shuning uchun xorijda ta'lim olish, u yerda magistratura, endi bilasizlar, kontrakt summasi qimmat, yashash undan ham qimmat. O'zimiz uchun qoplash bu juda ham qiyin bo'lardi, lekin Elyurt umidi jamg'armasi orqali
o'qish bu birinchi tomondan bu katta yutuq, lekin ikkinchi tarafdan bu katta mas'uliyat. Men hozir Samandar akam oldin aytdilar, haqiqatan ham biz mana davlat tomonidan moliyalashtirilganmiz. Bu soliq to'lovchilarni pulidan shakllangan mablag'. Shu pullarga misol uchun maktab, bog'cha, poliklinika, boshqa narsalar qursa bo'lardi, lekin davlatimiz bizga investitsiya qilyaptimi? Demak, biz shuni qaytarishimiz kerak. Shu nuqtai nazardan qarab biz ya'ni men o'zim Buyuk Britaniyada o'qiyotganimda har kuni nima qilsamikin yordam bersam bo'ladi yurtimga. O'sha yerda turib ham men harakat qilardim bir qanaqadir qo'shimcha seminar, trening tashkil qilishga. Misol uchun mana hozir hujjat topshirish masalasi ham ko'tarildi. Men o'zim ham o'sha yerda o'qiyotganimda yurtdoshlarimizga Buyuk Britaniyani vizasini olish bo'yicha maslahatlar berib kelardim. Nufuzli oliy ta'lim muassasalariga kirish bo'yicha maslahatlar berardim. O'sha recommendation letter, shu xatini yozishda, motivatsiya xatini yozishda va undan tashqari el yurt umidi jamg'armasini tanlov jarayonida qanaqa ishtirok etish bo'yicha bepul maslahatlar berib, shu o'zimiz yurtdoshlarimizga o'sha paytda o'zidan boshlab yordam berardim. Endi bizda ham haqiqatan shu yurtimiz uchun foydamiz tegadigan bo'lish bir niyatimiz va orzuyimiz bor. Biz faqat shu mana shu shartnoma uchun emas, balki shu kelganimizda shu yurtimizni rivojlantirib, uni bo'lib o'tayotgan shu islohotlarni innovatsiyalar bilan, yangiliklar bilan boyitish uchun mana biz bugun keldik. Buni belimizni mahkam boylab, mana bugungi kunda faoliyat olib boryapmiz. Va jamg'armamiz agar faoliyatini o'ziga qisqacha to'xtaladigan bo'lsam, menda shu bir kichkina shunaqa tajriba bo'lib qoldi-da. Men davlat boshqaruvi yo'nalishida o'qiganim uchun men bilan bir qatorda Koreyadan, Qozog'istondan, Kolumbiyadan, Pokistondan, Fransiya va boshqa mamlakatlardan aynan shu el yurt umidi jamg'armasiga o'xshagan shu davlatni shu jamg'armasi orqali o'qigan studentlar bilan bitta bosqichda o'qidim. Va ular aytib berishdiki, ular o'zlarini topshirish jarayonlarini, to'lovga amalga oshirish jarayonlarini tushuntirib berishdi. Endi men shuni solishtirdim. O'zim bilmagan holda shunaqa tajriba duch keldi. Bizni jamg'armamiz haqiqatan ham ishtirok etish ham xolis, shaffof tashkil qilingan. Boshidan turib onlayn platforma orqali qilinadi. Intervyular, ya'ni hamma suhbatlar video kuzatuv ostida bo'ladi, shaffof bo'ladi. Undan tashqari bizda hamma xarajatlar qoplanadi. Men ko'rdimki, misol uchun Qozog'istonda ularda bo'lashak deyiladi. Ularda tizimi ancha biznikidan murakkabroq ekan. Ularda hisobdorlik ko'proq. Ular uyini garovga qo'yar ekan, keyin ishidan bo'shamas ekan. Qanaqadir juda ham bir murakkab tizimlar bor ekan. Bizda esa hamma narsa oson bo'ldi. Undan tashqari mana boshqa davlatlarni misol qilib oladigan bo'lsak, ular to'liq xarajatlarni qoplab bermas ekan. Misol uchun ayrimlari strahovkani qoplab bermas ekan, lekin vaholanki viza topshirayotganimizda strahovkaga ham palon pul to'langan edi. Men topshirayotgan paytimda bu 1000 funt sterling edi. Ayrim shu stipendiyalarda ish bilan ta'minlanmas ekan. Bizda esa mana xorijlik mana o'zimni do'stlarimga ham aytganimda ham bizni o'qitadi davlat, ham bizni ish bilan kafolatlaydi. Bu dunyo shu mana bozor munosabatlarini agar aytadigan bo'lsak, ish topish butun dunyoda qiyin. Bizni ham o'qitib, ham ish bilan kafolatlasa, bu biz uchun o'ylaymanki, bu bizni sizdan hech qanday moddiy manfaat kutish shunaqa, mana ko'p davlatlarda mana stipendiya ham berar ekan, keyin baribir ham 50 yil ichidami, 30 yil ichidami yoki kamroq muddat ichida ham shu pulni qaytarib olar ekan boshqa davlatlarda. Lekin bizda davlat bizga investitsiya qilyapti, ham qaytib hech narsa so'ramaydi. Faqat shu O'zbekistonda ishlab berishimizni so'rashadi. Biz buni albatta mana kelib shu yerda o'zimizni kerak bo'lsa mana xorijlik do'stlarimizni ularni ham chaqirib shu yerda mana hozir ish tashkil qildik, shu yerda ishlayapmiz. O'ylaymanki, bu kelgusida albatta o'z natijalarini beradi va уже bugungi kunda kelib уже berishni boshladi bu narsa. Maroqli suhbat uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar. Bizni kuzatib boruvchi yurtdoshlarimiz, El yurt umidi podkasti Adliya vazirligi huzuridagi Adolat milliy huquqiy axborot markazi hamda El yurt umidi jamg'armasi bilan hamkorlikda tasvirga olinmoqda. Podkastimizning keyingi sonlarida qanday mavzularni va kimlar bilan suhbat qilishimizni istaysiz? Izohlarda o'z fikringizni yozib qoldiring. Sog' omon bo'ling.